Assalomu alaykum Sevara. Assalomu alaykum. Yangi albom bilan tabriklayman. Haqiqatda mazza qildi, juda ko'pchilik qatori. Sevara, nega hammalar qora kiyimda kelishni xohladingiz? Chunki albom qora rangda. Ikkinchisi eng menga ma'qul bo'lgan rang. Ko'zim juda ham dam oladi bu rangdan. O'zi ikkita rang yoqadi. Avvalan oq va qora. Undan keyin yashil. Eng yaxshi sevadigan rang. Albom orasi, albomdagi qo'shiqlar orasida eng yoqqanini aytingmi sizga? Sizgami? Qaysi yoqdi? Finaldagi qo'shiq menchi iltijo. Iltijo. Juda chiroyli qo'shiq. Juda ham ma'noli. Va nima demoqchi bo'ldingiz o'sha qo'shiq orqali? O'zi ikkita parcha bo'lsa, ha? Bu uzun emas. Agar deyishgan bo'lsa, 2 minutli menimcha. Dard, hayot. 2 daqiqa. O'zbegim, yerim, mazmun, yurak, xatolar, bayram. Hamma narsa mana shu miyada yo'q, yurakda. Rahmat Sevara, biz yaqinda Qo'qonda bo'ldik, Qo'qondagi Xudoyorxon muzeyida sizni, Xudoyorxon saroyidagi muzeyda sizni suratingizni ko'rdik. Va juda mazmunli shahar, yaxshi ko'raman shu shaharni. Ayniqsa qishloqlarga borganimda. Bizga ma'lumot berishdi, sizning demak avlodlaringiz, ajdodlaringiz Qo'qonga borib taqaladi. Shunaqa bo'lsa kerak, chunki bilaman, ayrim o'sha qarindoshlarimiz borki, tarixga juda ham berilgan. Bilib, borib, yozib. O'sha muzeyda o'tirib kelishgan, chunki kelishgan uyimizga. O'sha muzeyda suratingizni ko'rganmisiz? Bormaganman. Boring. Bilsam bo'lasiz. Kitobim bor lekin mana. Shuncha gullar va bugun mana shu qora libosdagi gul o'zining albom taqdimotini qildi. Tabriklaymiz. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat kelganingiz uchun.